Yana yilga yozga bu ishlaydi. Buni tuzattirib chiroyli qilib qo'yish kerak. Tushundinglar-a? Ventilyator degani bu qishda soching jonga tegmadimi? Erkak kishi ham shunaqa bo'ladimi? Sochingni qara. Oldirib tasha sochingni dedim. Necha marta aytganman senga. Qo'y joyiga kelibkan, a? Aka, shu video 1000 ta layk yig'sa, sochimni yaltillatib kal yopib tashlayman, aka. Sochingni oldirasan, a? Oldiraman, aka. Bo'ldi. Mani gilomni ayt, e'lon qil. Xo'p. 3,5 размер i. 3,5 gilomimiz Narxi? 478 ming so'm. 478 ming? 478. Молодец, oma. Bunisi Nechiga nechi? Размер ini aytaman hozir. Voy, Samarqand gilomi. Размер i 3,5 ga 5 ekan, narxi atiga 800 ming so'm ekan. Sochni oldirasan, a? Oldiraman, aka. Bo'ldi. Bunisi popiyli gilomimiz. Oppa. Go'zalligini qarang. Размер i 3 ga 4 ekan. Narxi atiga 560 ming so'mga qilib berishadi. Bemalol kelaverasizlar. Popiyli gilomimiz Samarqandniki. Adresni aytib yubor. Adres Marg'ilon Nadirmatda. Metanda oldida Kirgilidan tushganlaringda. O'ndi yo'lida. O'ndi yo'lida, aka. O'ndi yo'l. Sochingni mana shu video laykiga qarab oldirasan. Biz Marg'ilon Nadirmatda bu tomon Kirgil мост idan tushganda chapga Nadirmat tomonga kirib kelganingizda o'ng qo'lda diler gilam baza keladi. Bemalol kelaverasizlar.